O'rtoqlar, bugungi obzorimizning mehmoni mana mana shu Toycho bo'ladi. Ya'ni o'sha mashhur Shinrai X30 va X30L ning elektromobili, ya'ni Shinrai X30L EV. Zamonning zayli bilan shunday avtomashinalar bizaga ham yetib keldi. Ya'ni endi bizda qiyinchiliklar bo'lmaydi. Ya'ni ko'p yuk ortganda, odam ortganda mashinani tortmay qolishi, podyomiga chiqishda qiynalishlari, ot kuchini kamligi bizani endi o'ylantirmasa ham bo'ladi. Chunki mana bu elektromobil kerak bo'lsa, o'sha katta bolani Gentra'siga ham, undan kattasiga ham, razgonda ham, tezlikda ham dam beradi. Chunki juda ham mashina yengil, tortishlari zo'r. Bugungi obzorimizning mehmoni Shinrai X30L EV elektromobili bo'ladi. Qani mashina bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Qani biza ketdi. Mashinamizning xarakteristikasi bilan sizlarni tanishtiraman. Mashina qancha masofa bosadi to'liq zaryad bilan. Oldin bitta narsani ko'rsatay. Elektronik dvigateli va batareykasi sidinani ostida va mana bu batareykasi hisoblanadi. Xo'p, bu batareyka 42 volt tashkil etadi va mashinamiz to'liq zaryad bilan to'liq zaryad bilan 300 km masofani bosadi. To'liq zaryad bilan va mana bu ko'chadagi stansiyalarda agar 0 zaryaddan 100% ga chiqarmoqchi bo'lsangiz, uzog'i 2 soat vaqtni talab etadi. 2 soatda mashinamiz to'ladi aynan ko'chada. Va mana bu elektronik dvigatel ko'rgan bo'lsangiz, sidinaning ostida. Va hisob kitoblarga qaraganda xarajati mashina 300 km masofa bosish uchun tekis etganda 16 ming so'm sarflar ekan. Juda ham a'lo natija. Zo'r summa. Va bitta narsani aytay, ko'pchilik biladi, ko'pchilik bu gapimga qo'shilsa kerak. Bu turdagi mashinalarni ko'pida gaz balon turadi, kuzovdan tek qismida va odam ortilsa yoki ko'proq yuk ortilsa, podyomlarda mashina tortmay qoladi, qiynaladi. Endi siz bunaqa qiynalishdan ham, gaz balonni qo'yaman degan fikrdan ham voz kechsangiz bo'ladi. Chunki mashina elektromobil. Tokda yuradi va 300 km masofa bosish uchun atigi 16 ming so'm sarf qiladi. Mana bu juda ham zo'r yangilik, to'g'rimi? Faqatgina mashinani xarakteristikasi jihatdan zo'r emas. Mashinani interyeri ham, eksteryeri ham juda ham zo'r. Xo'p, mashina tashqi mordasiga bitta ahamiyat beringlar, juda ham zo'r. Lampochkalari bo'sh optika, linzali galogen, galogen lampochkalar va pastki tumanki LED to'q qatorli, takor stilni. Ko'rganingizdek juda ham chiroyli va atrofi xrom qilingan va mana bu Shinrai'ning emblemasi. Va yonida mana bu bakovoyda Powerwrap bilan ishlangan. Kuzovda emas, aynan bakovoyda ishlangan. Mana endi mashinani orqa qatoriga kelsak, xo'p, glavniy farasti to'liq galogenlar ishlatilgan. Powerwrap, zadniy chiroqlari va stop faralar hammasi galogen, qo'shimcha stop farasi va ko'rib turganingizdek juda ham keng orqa qatori Shinrai X30L EV va mashinamizda zadniy vet kamerasi bor. Mashinada zadniy vet kamerasi bor. Mashinaning salon qismiga kelsak, eshiklarini ochilishlariga ahamiyat beringlar. Ozgina qattiqroq salon qismi va bo'y uzun insonlar ham bemalol o'tira oladi. Salon qismi oddiygina va bu oddiylikka sizlar ahamiyat bermanglar. Nega desanglar, komfortlari juda ham a'lo. Hozir sizlarga aytib o'taman, eshiklarini yopilishlariga ahamiyat beringlar. Xo'p, rulimizga kelsak, rulimiz elektronik usul etildi. Juda ham yumshoq, ko'rib turganingizdek. Markaziy konsolda magnitofoni bor va bu sensorni ishlaydi. Sensorlari juda ham sezgir va sizlarga aytadigan narsam, mashinada zadniy vet kamerasi bor. Xo'p, mana bu avtomat korobkani richagi, ya'ni shaybasi RND, yon atrofi qora glansiga qilingan. Bizni R-ga olsak, bizda zadniy vet kamera yonadi, ko'rib turganingizdek, zadniy vet kamerasi yondi. Va bu mashinaga shoferga aynan qulaylik tug'diradi, chunki gabariti juda ham kattaligi sababli. Va mana bu shaybani biz N ga olsak, yana o'z holiga qaytadi.
tugmalar orqali ham boshqarsak bo'ladi. Xo'p, konditsioner bor mashinamizda. Xo'p, mashinada bar yo'q. Qo'l tormozi elektronli emas. Mashinamizda bar yo'q. Bitta minuslardan biri yana. Xo'p, bardachogida nima bor? Joy juda ham kichkina ekan. Juda ham kichkina. O'zini mamlaqa ko'rib turganingizdek, instrumentlari bor. Znaklari ham bor. Mashinaning o'ziniki. Juda ham zo'r, lekin menga yoqdi mashinam o'zi. Xo'p. Qora glansli ishlatilgan. İkkita oyna elektronli, ya'ni shafyori o'ziniki ham va yon oyna ham ko'tarilib tushiriladi. Ishlashlari zo'r. Va shafyorning oynasi avto, ya'ni bitta bosib qo'ysa o'zi tushadi. Xo'p. Dizayni esa xrom. Xrom ishlatilgan ko'p joyda. Hozir sizlarga kapot ostida nima borligini ko'rsatib beraman. Mana bu yerdan ochiladi. Eshiklarning yopilishi va kapotning ostida mana shunaqa gaplar. Ko'rib turganingizdek, ortiqcha hech narsa yo'q, chunki hamma narsa voy, ovoz yomon. Daptalik. Xo'p, hamma narsa mana bu sidinalarning ostida. Endi voy. Raketa ham xo'ja oladi buni oldida. Bu sidinaga yopishib qoldim. Bunaqasi bo'lishi mumkin emas. Haqiqatan ham birinchi marta bu. Ketdi, qaranglar. Voy. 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 Bu mashinada o'zingizlarni ichidagi adrenalinni topa olasizlar. Lekin normalni surib qo'yotgan. O'z boshqacha ketarkan, mana bunaqa. Zo'rga dahshat. Qachon? 22 mingga bizaga ozgina qimmatliroq qiladi, lekin agar Gentra o'sha katta bolaning mashinasi bilan svetoforga turib qolsanglar, bitta gazni bossanglar bo'ldi, u changinglarda qolib ketadi 1.5. Sizlarni mensimasdan ko'rish mumkin bu mashinada, lekin men o'zim adrenalin oldim. Men bilan chipuxada buni oldim, lekin gap yo'q. To'g'ri seni aytsam, bunaqa deb o'ylamadim. Lekin boshqacha bo'ladi. Xo'p, keyin e'tibor bergan bo'lsanglar, ovoz eshitilayotgan bo'lsa, degitil ovozi qilgan ovoz eshitilyapti. Lekin bu yurganinglarda tezlik oshganda bu narsa yo'q bo'lib ketadi. Yana sizlarga shuni aytdim, mashinamiz zadni priyutdi. Xo'p, o'rtoqlar, bugungi obzorimizning mehmoni Shinray X30 LEV bo'ldi, elektromobili bo'ldi. Mashina sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentda fikringizni qoldiringlar va mashinaning narxiga kelsak, mashinaning narxi 22 ming dollar etib baholangan. Mashinani o'zingizlar ko'rmoqchi bo'lsangizlar, Bestwin avtosaloniga kelib ko'rsanglar bo'ladi va xohlagan turdagi to'lov bilan mashinani xarid qilsanglar bo'ladi. Video yoqdi degan umiddaman. Kanalda yangi bo'lsangizlar, podpiskani bosib qo'yinglar. Albatta, kanal rivoji uchun va qanaqa mashina sizlarni qiziqtirayotgan bo'lsa, kommentda yozib qoldiringlar. Sizlarga qo'ldan kelgancha obzor qilib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Sizlar bilan Comfort Zona Auto bo'ldi.